Qashqadaryoda bugun yana go'sht time. Bizning akamlar Abba aka. Akam bugun dietada. Aka, bormi og'riq? Polvon tug'ilgan kuni. Akamni joyi. Sizga yoqimli ishlar, siz bilan gaplashmaymiz. Gold tukasi, Shahzod tukasi. Akam, bu yoqda bitta kenja ikkalamiz. Xudo xohlasa. Qashqadaryoga go'sht. Ha, go'sht. Aka, go'sht yeyvering. Polvon tug'ilgan kuning bilan tabriklayman, ular. Go'sht Umringiz uzoq bo'lsin. Dangir dungir qilasizlar. Xullas kalom, kelganim beri faqat go'sht, faqat go'sht, go'sht, go'sht. Hammani davrasi shunaqa bo'lsin. Kommentariyaga go'shtni kiloni narxini yozib ketasizlar. Sigirnikini, qo'ynikini, tovuqnikini narxini alohida yozib ketinglar. Shu to'g'risida ketdik. Ko'ring, bosamiz. Og'aylar, yig'ilib turinglar, xotin topiladi, do'st topilmaydi, tobutni ko'taradigan do'st bo'ladi. Hamma bu yoqda qizga sodiqmi bilmayman, hech kim bu gapimga bir qarsa ham chalmaydi. Shunchaki kulib qo'ydim. Go'shtga kelinglar.